Ayni paytda mamlakatimizda gender tenglik masalasiga, xususan ayollarning jamiyat taraqqiyotidagi faolligini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu esa opa-singillarimizni yanada fidokorona mehnatga undamoqda, desak yanglishmaymiz. Albatta, oramizda o'zining tinimsiz izlanishu intilishlari bilan tengdoshlariga va boshqa ayollarga o'rnak bo'layotgan mutaxassislar talaygina. Jumladan, Adliya vazirligi boshqarma boshlig'i Maftuna Kabilova ham tizimidagi namunali ayollardan biridir. Dastlab Toshkent xalqaro Westminster universiteti qoshidagi akademik litseyni tamomlagan Maftuna oliy ta'limni ham shu universitetda oladi. So'ngra Oliy Majlis Qonunchilik palatasi huzuridagi Parlament tadqiqotlari institutida yetakchi ilmiy xodim vazifasida mehnat faoliyatini boshlagan. Hayotda onamdan ko'p narsa o'rgandim va andoza oldim, deydi qahramonimiz. U muvaffaqiyatlar kalitini 3 narsada: mas'uliyatli bo'lish, sabr-toqat va o'ziga ishonchda deb biladi. Ta'kidlash lozimki, bugun Maftuna Kabilova rahbarlik qilayotgan qonunchilikni turkumlashtirish va tartibga solish ta'sirini baholash boshqarmasi faoliyati Adliya vazirligining eng muhim yo'nalishlaridan biridir. Nomidan ham ayonki, boshqarma tomonidan tegishli xalqaro me'yorlar va milliy tajribalar asosida qonunchilik hujjatlari ustida ishlanadi. Bundan 1 yil muqaddam bo'lim boshlig'i vazifasida ishlagan Maftuna Kabilovaning ayni paytda boshqarma boshlig'i lavozimida faoliyat yuritayotgani esa vazirlik rahbariyati tomonidan unga bildirilgan yuksak ishonch samarasidir. Bundan tashqari, Maftuna Adliya vazirligidagi mehnat faoliyati El yurt umidi stipendianti bo'lishida ham asosiy omil ekanligini mamnuniyat bilan tilga oladi. Uning eng yaxshi mashg'ulotlaridan biri bu albatta kitob mutolaasidir. Kutubxonani yaxshi ko'raman. Ayniqsa ilmiy ish qilganimda asosiy vaqtim kutubxonada o'tgan, deydi Maftuna. Bugungi kunda rahbar boshqalarga topshiriq berish bilan mashg'ul shaxs emas, balki boshqalarga o'rnak va yetakchi inson bo'lishi shart. Ya'ni o'z ustida tinimsiz ishlab, qo'l ostidagilarni ham shunga undashi kerak. Qahramonimizning ish faoliyatini kuzatish asnosida ana shu hislatlar unda mujassam ekanligiga amin bo'ldik. Zero har bir muvaffaqiyat ortida albatta mashaqqatli mehnat yotadi.